Bismillahirrahmanirrahim. 12-chi darsga kelgan ekanmiz. 3 va undan ko'p harflik so'zlarni cho'zib o'qish degan mavzu ekan. Yuqorida, ya'ni 11-chi darsda babi bu qilib bitta harfni cho'zdik. Bu yerda endi ko'payadi. Xo'p. Bitta eslatib qo'yay. A keldi, undan keyin alif keldi. Alifni a, i, u si yo'q, shunda biz a'ni cho'zamiz. Shunda ma'lu, halu. Naru rani yo'g'on qilamiz. U bilan kelsa naru emas, naru. Jahu. Mana bu ha harf. Dumaloq shaklda keladi, alohida kelsa. Chunki alif o'zidan keyin qo'l bermaydi-da. Jahu bo'ladi. Shamu. Samu. Bari. Endi rini cho'zamiz. Nega i keldi, undan keyin ye. Yen a i u si yo'q, shunda biz ini cho'zdik. Bari. Ali. Roldi, rozi emas, roldi qilib dot qilib o'qiymiz. Buni chiqadigan joyini aytib o'tganmiz, mana shu harfda. Roldi, qoldi, hadi, hali. Tez o'qimayapmanmi? Hadi, hali. Kalamu, lani cho'zamiz. Mana shunday holatda keldimi? Lani cho'zaveramiz. L ga alif qo'shilgan bu yerda. Kalamu, salamu, halalu, halalu, haramu. Mana bu yerda alif qolib ketibdi. Haramu, jalalu, jamalu, kamalu. Alif qolib ketibdi bu yerda ham. Kamalu. Qaranglar, agar alifsiz kelsa, kamalu bo'ladi. To'g'rimi? Ana endi a keldi, mana mini tepasi a bor. Ketidan alif yozsam, shunda kamalu qilib o'qiyman. Imamu bo'lish kerak, shu l bo'lib qopti. Adashmasam. Imamu. Hisabu. Nizomu. Nizomu. G'urabu. G'ulamu. G'ubaru, g'ubaru, turobu. Bani tepasida albatta u bo'lish kerak. Turobu degani tuproq degani. G'ulamu degani bola, qo'l degani. G'urobu degani qarg'a degani. Turobu. Amvalu. Amvalu. Vani asini cho'zamiz. Amvalu. Ahvalu. Ahvalu, a'malu, a'malu. Keyingisi, a'lamu, a'masdi, a'lamu. Mana bu kerak emas bizga. A'lamu, amvatu, amvatu, amradu. Amradu. Qawaidu. Qawaidu. Vani asini cho'zamiz. Qawaidu. Awamilu. Awamilu. Vani asini cho'zamiz. Bu yerda vani asini cho'zaylik. Bunda ham, bunda ham, bunda ham. Awamilu. Awamilu. Shawahidu. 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 Jawahiru. Jawahiru. Kawakibu. Kawakibu. Mana bu k harf b v k r h v j harf. Kawakibu. Makatibu. Makatibu. Kani cho'zamiz bu yerda. Mana bu yerda b, bu yerda ham b. Makatibu. M harf, T harf, B harf. Bu alif. Ikramu. Ikramu. I'lamu. Alif bo'lmaydi. I'lamu. Ikhlasu. Sot harfi. X harf. Qatu X. Ayn, mim harfi. M, R, K harf. Pasta kelsa I. Ikhlasu. Izharu. Izharu. Islahu. Mana bunday holatda kelsa harfimiz
La'ni cho'zamiz. Eslab qolaylik. Islahu. Ifsadu. Ifsadu. Alimu. Alimu. Sobiru. Sobiru. Biruni bini cho'zmaymiz. Sobiru. Mahiru. Tolibu. Tolibu. Fatihu. Bu yerda o'sha ikkita cho'zamiz. Fatihu. Hammasida hozir. Solihu. Solihu. Qoma. Bu yerda qni asini kim men asini cho'zamiz. Ikkita holatda cho'zamiz. Mana qizilda belgilab qo'yi. Shunda qoma. Tofa. Bir xil cho'zamiz. Biri kam, biri ko'p bo'lib qolmasin. Buni cho'zamiz. Ya'ni alifdan oldingi anlarni cho'zamiz. Tofa. Tofa emas, fani ham cho'zamiz. Tofa. Keyingisi taba. Taba. Tani ham cho'zamiz, bani ham cho'zamiz. Taba. Quli. Qani usin cho'zamiz, leni isin cho'zamiz. Quli. Tufi. Asosiysi u keldi, udan keyin qaraylik, vav keldi. Vavda asi isi usi yo'q, uni cho'zamiz. I keldi, idan keyin ye keldi, yen asi isi usi yo'q. Shunda ini cho'zamiz. Tufi. Tubi. Tubi. Adashtirib yubormaylik shuni, sal ajratay. Ana. Tubi. Mana buni ham ajratay. Tubi. Ikkala lekin bitta so'z. Yuqalu. Qani asini cho'zamiz. Ya'ni osini deylik. Oga aylanadi. Qani tepasini akesa. Yuqalu. Yutafu. Yutafu emas. Yutafu. Tutabu. Tutabu. Hop. A keldi. A'dan keyin alif keldi. A, i, u, si yo'q alif. Shunda biz A'ni cho'zamiz. Tutabu. Yaqulu. Yaqu qilib vani o'xshay harakat qilmaylik. Vani o'qimaymiz, uni cho'zamiz xolos. Yaqulu. Yaqulu. Qizil ko'p bering. U keldi, undan keyin vav keldi. Vav a i u si yo'q, uni cho'zamiz. Yaqulu. Taqumu. Bu yerda vavdan oldingi hamma uni cho'zib turaylik. Bu yerda ham yatufu. Ana endi ikkitani cho'zamiz. Yatubani. Ana. Vav va alif qizilga belgilay. Vav, ya'ni u keldi, undan keyin u, undan keyin vav keldi. Vav a i u si yo'q, uni cho'zaman. Yatu a keldi, a dan keyin alif. A i u si yo'q. Bani, ya'ni yatu bani. Keyingisi yaquluna. Xo'p. Sal ko'proq tushuntiraman. Ermasdan. U keldi, undan keyin vav. A i u si yo'q. Shunda qni usini cho'zaman. Yaqu. Endi u keldi, undan keyin vav, a i u si yo'q. Luna. Shunda yaquluna. Ular aytdilar degani. Taqumuna. Bir xil. Bunda ham ularni cho'zaman, bunda ham ularni. Taqumuna. Yatufuna. Bir xil cho'zaylik. Yatufuna qilib biri kam, biri ko'p bo'lib qolmasin. Yatufuna. Taquluna. Yansuruna. O'zi tezroq o'qish kerak-a. Yansuruna. Tadkhuluna qilib. Yatufuna. Taquluna. Yansuruna. Tadkhuluna. Yansuruna, yansuruna qilib o'qisak ham bo'ladi. Yansuruna. Rini usin cho'zamiz. Tadi. Dini tebratamiz. Tadi. Xuluna. Lini usin cho'zamiz. Tadi. Xuluna. Keyingisi. Ya'lamuna. Ya'lamuna. Ayn harfi. Tepasida bitta nuqta kelsa g' bo'ladi. Ya'lamuna. Ta'maluna. Ta'maluna. Yashhaduna. Yashhaduna. Yashhaduna emas. Yashhaduna. Shinga yamsizgina. Tasrifuna.
Tasrifune. Yerci'une. Yerci'une. Teclisune. Teclisune. Yukrimune. Yukrimune. Tuslimune. Yuhlisune. Yuhlisune. Tukrimune. Yunsarune. Tudrabune. Tudrabune. Tude. Tevrat miyimiz? Tudrabune. Yectemi'une. C'ni tebratamıza. Fakat ç'ye okşap kalmasın. Yectemi'une. Yectemi'une. Tektesibune. Tektesibune. Yahtesibune. Nani çözüp yuvarmaylık fakat. Yahtesibune. Yahtesibune. Testeşhidune. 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 D'ni usini çözəmsə, undan keyin vav keldi, vav a e usi yox. Şunda uni çözəmsə. Yestahricune. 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 X-ni qattiqligini bildirib ketaylik. Yestahricune. Ana endi ush ko'ro. Ha, ana endi belgilab qo'yish uchun, osonroq bo'lishi uchun. A keldi, A'dan keyin alif keldi. Alif A i usi yo'q, shunda biz A'ni cho'zamiz. Ana endi bu yerda R'ning tepasiga kelgani uchun O'ni cho'zamiz. Ush ko'ro. Un suro. Un suro qilib o'qisak ham bo'ladi. Un suro. I'lama. I'lama. Ush sukun qolib ketibdi. To'xtash belgisi. Ushkuri. I keldi, I'dan keyin ye. Yen asi isi usi yo'q. Shunda biz i'ni cho'zamiz. Ushkuri. Yen o'qimaymiz, faqat i'ni cho'zamiz. Ushkuri qilib yen o'qishga harakat qilmaylik. Ushkuri. Un suri. Neda nima qolib ketibdi? Ami? Yo'q. Sukun. Un suri. I'lami. Mukrimani. Ma'ni cho'zamiz. Mukrimani. Muslimani. Muxlisoni. Soqib o'qiymiz. Muxlisoni. Munfiqoni. Munfiqoni. Keyingisi. Mukrimuna. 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 Muslimuna. Muslimune, muhlisune, munfiqune, yoki munfiqune, qilib o'qisak ham bo'ladi. Munfiqune, muslimatu, muslimatu. Xo'p, muslimatu bo'ldi, ana endi. Mana bu belgini qo'ysam muslimatun bo'ladi. Uni o'tamiz hali. Muslimatu, muxlisatu, muxlisatu, mansuruna. Bu yerda ikkita harf cho'ziladi. Ya'ni tushunarli bo'lishi uchun mansuruna. Vovdan oldingi uni cho'zamiz. Mansuruna. Mansuruna. Mana shu yerda sot bo'lishi kerak. Adashmasam. Mansuruna bo'lishi kerak. Mansuruna. Matlubuna. Mato. Toni tebratamiz. Matlubuna. Yana endi ye. Bu ye harfi. Milu, mi qilib yen o'qimaymiz. I keldi, i'dan keyin ye. Yen a i usi yo'q. Ya'ni sukun. Bu sukunsiz ham kelishi mumkin. Sukunli keldi, sukunsiz keldi. Asosiysi a i usi yo'qmi? Undan oldingi i'ni cho'zamiz. Milu, nilu,
filu, hinu, sinu, şinu, kerimu, alimu, alimu, semi'u, azizu, azizu, hakimu, hakimu, kerimu, şinu, semi'u, alimu, miskinu, miskinu, mi'tiru, mi'tiru, ifritu, ifritu, idrisu, idrisu, ta'limu, ta'limu, tedrisu, tebriku, tahsinu, bi'a, bi'a, mila, yoki milu, qilib o'qisak ham bo'ladi. Yabi'u, yamilu, ta'ishu, tabi'ina, tabi'ina, ben isin cho'zamiz, ayni isin cho'zamiz. Tabi'ina, tawarixu, ven asin cho'zamiz, ren isin cho'zamiz. Tawarixu, tarawihu, tarawihu, mukrimina, mukrimina, muslimina, muslimina. Bugungi darsimiz shunday iborat edi.